Assalomu alaykum, do'stlar. Qo'qon Boboshuy bozoridamiz. Uchko'prikda joylashgan. Yakshanba, chorshanba kunlar ozonda boshlanadi. 9-10 gacha bozor bo'lyapti. Bu ko'prami, nima material? Qanchadan bular? 48 ming pachkaga, 54 gacha? 56 gacha размер lar ekan. 48 ming so'mdan bu расцветка lari. Ana, ko'raverasizlar, расцветка lar va оптом narxlari. Bularimiz qancha beryapsiz? Ular, u ham 48. 48 ming so'm, bulari ham 48 ming so'mdan. Bir bormi bo'yi? Ha. 98. 98 bir, shunaqa размер iga qarabmi? Bular shtamplar? Qancha bularimiz? Yengi kaltalar 30 mingdan. 30 ming so'mdan yeng kaltalari ekan. Uzunlarichi? Bular 38 ming. 38 ming so'mdan yangi uzunlari, do'stlar. Bu HBmi? Ular doing. Duyen shtamplar? Ha. Qancha bular? Bular 45 ming. 45 ming so'mdan 56 gacha размер lar, do'stlar. Nomerigacha qo'yib ketaman. Оптом olmoqchi bo'lsalar, kami 10 ta bo'lsa, 12 viloyatga dastlabki xizmatlar bor, bemalol telefon qilaverasizlar. Nechi yillik aka? 91lik. 91lik. 057 057 26 21. 26 21, do'stlar. Shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. 12 viloyatga dastlabki xizmatlar bor, chiqarib beriladi. Dona endi kelsalari 5-10 ming qimmat bo'ladi, xolos. Lekin а так chiqarib berilmaydi.